Hurmatli Qashqadaryo va Shahrisabz ahli uchun ajoyib imkoniyat va ajoyib yangilik. Men Odilbek Xidirov, yuqori toifaga ega bo'lgan lor xirurgman. Biz o'z jamoamiz bilan birgalikda Toshkentdan Shahrisabzdagi Chilonzor Med Center klinikasiga 6 oktyabrdan 12 oktyabrgacha o'z xizmat safarimizni e'lon qilamiz. Sizda quloq pardada teshik borligi, eshitish pastligi, quloqda shovqin borligi, tez-tez burun bitib qolishlari, burun qonashlari va gaymorit, burunda poliplar, yosh bolalarda ayniqsa adenoid bezlari, anginalar kabi muammolar bo'ladigan bo'lsa, bu imkoniyat aynan sizlar uchun. Bizda quloq pardasi va eshitishni tiklash, burun to'sig'ini to'g'irlash, burundagi polip va gaymorit kabi kasalliklarni oldini olish, yosh bolalarda adenoid hamda anginalarni olish operatsiyalari zamonaviy va og'riqsiz usullarda amalga oshiriladi. Yana bitta muhim yangilik: barcha oddiy va murakkab turdagi operatsiyalarimizga aynan shu hafta mobaynida 30% gacha chegirma e'lon qilganmiz. Bundan tashqari, Instagram profilimizga obuna bo'lgan dastlabki 50 ta bemorimizga konsultatsiyalarimizni mutlaqo bepulga amalga oshirib beramiz. Bularni hammasi yagona markazda va tajribali lor jamoa tomonidan amalga oshiriladi. Biz bilan bog'lanish uchun quyidagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.